assalomu alaykum hammanglarga uyorsali oshxonaga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan ajoyib mazali bodringli salat tayyorlaymiz ortiqcha sabzavotlarsiz go'shtsiz o'zi ham juda yam mazali chiqadi tayyorlab ko'rsanglar albatta mazasiga baho berasizlar dasturxon bob hamda chiroyli mazasi og'zinglarda qoladi sizlarni eng sevimli salatinglarga aylanadi birinchi bizga bir kilogram bodring kerak bo'ladi o'rtasidan bo'lib katta katta yirik yirik yi qilib to'g'raymiz maydalab tashlash kerak emas xohlaganlar cho'tir bodringdan ham ishlatishlari mumkin farqi yo'q bodringlarimiz hammasini to'g'rab idishga solib olamiz ustidan bir choy qoshiqda tuz sepib yaxshilab aralashtiramiz ustini yopib o'ttiz minutga qo'yib qo'yamiz bu orada biz bir dona piyozimizni mayda parre qilib to'g'rab olamiz to'g'rab tayyor qilib olamiz kashnichi maydalab to'g'rab olamiz bizga yarim bog' yetarli endi bodringimizdan chiqqan suvni to'kib tashlaymiz bu arada gazimizga tovamizni qo'yib piyozimizni qovurishni boshlaymiz 5-6 qoshiqda o'simlik yog'i solamiz mayda qilib to'g'ralgan piyozni solib tillarang bo'lguncha qovurib olamiz bu orada biz ziravorlarni solamiz bir choy qoshiqda kashnich urug'i qovurilgan kunjut bir choy qoshiqda soviy soz ikki uch qoshiqda ketadi osh qoshiqda man yana ozgina qo'shdim oxirida achchiq qalampir xohishinglarga qarab qora muruch ozgina ozginadan qo'shiladi kunjut yog'i 1 choy qoshiqida yetarli 3-4 dona cчеснок xohlaganlar to'g'rashi xohlaganlar pressdan chiqarishlari mumkin endi ustiga qovurilgan issiq piyozimizni solamiz gazdan olib darrov chesnokni ustiga solamiz bir choy qoshiqda yetmish foizli uksus solamiz bundan kami bo'lmaydi bu foizi yetmish foizli bo'lishi kerak to'g'ralgan kashnich baylarini solamiz bir yarim choy qoshig'ida shakar solamiz yaxshilab aralashtiramiz aralashtirganilarda ziravorlar hamma yog'iga bir tekis tegsin ustini yopib kamida ikki soatga xolodilьникga qo'yamiz agar kechqurun tayyorlab qo'ysanglar kechqurun bilan холодильникda turgani yaxshi juda ham mazali bo'ladi qancha ko'p tursa shunchalik mazali bo'ladi mana salat tayyor juda ham bodringni ichigacha mazasi o'tib juda ham xushxo'r ayni yozda yeydigan mayonezli salatlarni xohlamaydiganlar uchun juda judayam kamxarij hamda oddiy salat lekin juda judayam mazasi zo'r og'zinglarda mazasi qoladi tayyorlab ko'rishinglarni hammanglarga tavsiya qilaman bodringlar ko'p turgani bilan ichi yumshab qolmaydi kumur-kumur bo'lib juda ham yeyishga qulay taomlar bilan dasturxonga bemalol tortishinglar mumkin yoki o'zini ham yoqimli ishtaha hammanglarga tayyorlab ko'ringlar albatta sizlarga yoqadi degan umiddaman keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar